Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, прицеп ishqibozlar. Akalar, xudo xohlasa, mini traktor uchun tayyorlanib turgan прицеп larimiz, плуг larimiz tayyordan bor, плуг tayyordan. 3 metrga 1.80, akamiz Rossiyadan turib заказ berishgan. Samarqand viloyatiga, adashmasam, Samarqandga. Xudo xohlasa, bu прицеп imizni ertaga bortlarni tayyorlaymiz. Bu прицеп imiz, bu ham Samarqand viloyatiga, 1.80 ga 3,5 metr. O'ngga, chapga ag'daradigan прицеп lar, mini traktor uchun tayyorlanib turgan прицеп lar. Bu прицеп imiz ham bortlari tayyor bo'lyapti, xudo xohlasa, mana. Bortlari yig'ilyapti, ramalari. 1.80 3,5 metr. Xo'sh, bu прицеп imiz размер i 1.90, eni, uzunligi 3.80. 3.80 ga 1.90 прицеп. Xudo xohlasa, bu прицеп imiz ham tayyor bo'ldi. Mana, listlari, заготовка si bo'ldi hammasi. Hozir endi listlarni bosamiz. Listlarni bosganimizdan keyin yana bir qator videosini chiqaramiz. Kimga qanday прицеп kerak bo'lsa, aytaverasizlar, akalar. Chiroyli qilib заказ bo'yicha tayyorlab beramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Yangiqo'rg'on. Telefon nomerlarimiz 99 970 22 04. Mana shu nomerlarimizga bemalol aloqa chiqaverasizlar. Chiroyli qilib tayyorlab beramiz, akalar. Xudo xohlasa, bundan keyingi прицеп larimizga ham ramaliklarimiz tayyor kelgan. Xudo xohlasa, ertaga bu прицеп ramalarimizni tayyorlab boshlaymiz. Mana, akamiz astoydil, xudo xohlasa, bortlarni boshlayapti. Qorong'i tushsa ham, biz lekin biz ustaxonamiz yorug'. Ish avjida. Hozir прицеп larimizni, прицеп imizni listlarni bosib bitiramiz. Ertaga краска sini sepamiz va to'liq videosini YouTube kanalimizga joylab qo'yamiz. Listlarimiz konteyner listdan bo'lyapti. Qalinligi yaxshi, sifati zo'r. Holatini ko'rib turibsizlar, tiniqligini. Mana shu list butun tushadi, прицеп poliga butun bosib beramiz. Bunaqali o'rtasida chayka bor yoki uchga bo'lingan list bosilmaydi. Yaxshi listlar bosib beriladi. Keyin balonlarimiz holati ham mana shunaqa bo'ladi, akalar. Состояние si shunaqa balonlar qo'yilyapti. Tiniq balonlar qo'yib berilyapti. 24 bo'lgani ступица diskalariga. Круг larimiz ham katta круг bo'ladi. Xudo xohlasa, плуг. Срочный kerak deganlarga плуг imiz ham bor, xudo xohlasa. U nari yoqda yana плуг imiz ramalari tayyor. Yig'ib beraveramiz. Zaril deganlarga yig'ib beramiz. Narx navosini ham kelishamiz, aloqa chiqaverasizlar. Kimga qanday прицеп kerak bo'lsa, uni ikkita viloyatdan заказ qabul qilamiz va заказ bo'yicha yasab beramiz, akalar. Лайк, подписка esdan chiqmasin. Kanalimizda obunachilarimiz soni 100 mingtaga yetganda bitta mini traktor uchun прицеп imiz bitta obunachimizga tekinga shunday подарка qilamiz. 50 mingtaga yetganda mana bunaqa плуг imizdan bittasini tekinga подарка qilamiz. Faqat videomizni ulashib, лайк bosib, подписка bosib, qo'llab-quvvatlab borasizlar. Hammaga omad, charchamanglar.